köpaytirish har xil usullari bor. Menga eng oson va tez köpaytirish usuli suvda. Qaynatilgan suvni sovutib, stakanga qo'ydim, ichiga bitta aktiverilni o'g'li solib qo'ydim. 5 kun ichida gul tomir ortdi. Endi bu gulni tuproqqa ekishim kerak bo'ldi. Tuproqda ko'pincha ekkandan keyin gul o'zini daroda yaxshi his qilmaydi. Yangi usul o'rgandim. Mana shu turgan suvga har kuni ozozdan tuproq solib borish. Mana ko'rib turganingizdek suv bor. Mana tomirlari ham yaxshi. Mana tomirlari ham ko'rinib turibdi. Endi men bunga ozgina tuproq soldim. Suv bug'langan sari men bunga ozozdan har kuni tuproq solib boraman. Butunlay suv yo'q bo'lib ketadi. Keyin bunda faqatgina tuproq qoladi. Shuna qilib gulimiz sekin astalik bilan tuproqqa o'rganiladi. Keyin o'zi yana yaxshi o'sib ketaveradi. Bu birinchi bor tajriba. Bu tajribam bilan sizlar bilan bo'lishdim.